Gulnora Karimova qayerda? Gulnora Karimova asli tirikmi yoki allaqachon o'lganmi? 2013 yildan buyon oradan mana 9 yil o'tgan bo'lishiga qaramasdan biror marta ommaviy axborotlarda ko'rsatishmaydi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga xush kelibsiz. So'nggi qaynoq xabarlar bilan sizlarni boxabar qilmoqchimiz. Like bosib obuna bo'lishni unutmang. Fikringizni kommentariy qismida qoldiring. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Demak, bugungi dasturimizda Gulnora Karimova qayerda? Gulnora Karimova aslida tirikmi yoki allaqachon o'lganmi? 2013 yildan buyon oradan mana 9 yil o'tgan bo'lishiga qaramasdan biror marta ommaviy axborotlarda ko'rsatishmaydi. Qamoqdagi Gulnora haqiqiy emas. Bu uni dvayniki, ya'ni qiyofadoshi deydi rus manbalari. Nima uchun bunday shubhali taxminlar ko'paymoqda? Gulnora haqiqiy o'zbek emas. Uning tomirida rus, tojik, yevrey qoni aralashib ketgan. U baland bo'yli, sport bilan shug'ullangani uchun mushakdor, viqorli, ajoyib ayol. Bo'yi 1.80 cm. Qamoqdagi Gulnora ozg'in, bo'yi atiga 1.60 cm. Oddiy o'zbek ayolligi ko'rinib turibdi. Bu haqiqiy Gulnora emas. Uni Dubayniki deyishmoqda. O'zbekistonning ulkan miqdordagi boyliklarni o'zlashtirib yuborgan, chet el davlatlaridan ham yirik miqdorda pora olganligi fosh bo'lgach, Gulnora Karimova haqida rasman hech qayerda ma'lumotlar berilmaganligi tufayli, avval boshdanoq nomus qilgan otasi o'ldirib yuborgan degan mish-mishlar ham bolalab ketdi. Internetdagi manbalarni ko'zdan kechiradigan bo'lsangiz, Gulnora Karimova toshturmada degan xabardan tortib, Gugushaning zaharlanib o'lganligi haqidagi xabarlarga ko'zingiz tushadi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov qizi Gulnora Karimovadan juda ham umidi katta bo'lgan. U hatto qizini o'rniga prezidentlikka tayyorlab borgan va buni atrofdagilardan o'ng qo'li bo'lmish Rustam Inoyatovdan ham yashirmagan. Ochiqdan-ochiq ayol kishi mamlakatni boshqarsa nimasi yomon deya gapirib o'tgan. Shunchalik ishongan, katta umidlar tikkan, jondan sevgan qizini o'z qo'li bilan qamoqqa tiqish bu ahmoqlik. Prezident juda ham aqlli, uzoqni ko'ra biladigan inson bo'lgan. U qizini chet elliklar changalidan, chet el qamog'idan asrab qolish uchun birinchi bo'lib o'zi uy qamog'iga oldirgan. U o'zidan keyin qizini nima bo'lishigacha bilgan va mamlakatdan chiqarib yuborgan bo'lishi mumkinmi? 2016 yil 2 sentyabr. Birinchi prezident Islom Karimov vafot etdi. Gulnora Karimova bundan bir yil oldin shaxsan otasini buyrug'i bilan uy qamog'ida, ya'ni Toshkentda bo'lgan. Nima uchun otasini dafn marosimida ishtirok eta olmadi? Gulnora Karimova shu darajada xavfli jinoyatchimidi? Garvard universitetini bitirgan, Ispaniyada elchi bo'lib ishlagan, olimlik dissertatsiyasini yoqlagan qiz, O'zbekistonni 26 yil boshqargan, tarixda birinchi prezident bo'lib qolgan insonni so'nggi yo'lga kuzatishda ishtirok etmasa, albatta chet davlatlarda Gulnora Karimova o'zi o'sha paytda tirik bo'lganmi yoki umuman mamlakatda bo'lmaganmi degan savollar tug'ilishdi. 2018 yil iyun oyida chet eldagi mablag'larini O'zbekistonga qaytarishga hamkorlik qilish sharti bilan yana uy qamog'iga chiqarildi va qamoq muddati 5 yilga qisqartirildi. Yashash manzili Gulnora Karimovaning o'zini rozichiligi bilan qizi Imon Karimovaning Toshkentdagi uyi qilib belgilandi. Biroq 2018 yil kuz oyida Gulnora Karimova hech qanday uy qamog'ida emas, balki Dubaydagi mashhur mehmonxonalardan birida vaqtini chog' o'tkazib yuribdi degan shov-shuvli qo'ng'iroqlar matbuotni oyoqqa turgizdi. Barcha jurnalistlar qatori Ozodlik radiosi muxbirlari ham Dubayga chopishdi. Ammo u hech qanday Gulnora Karimova emas, balki unga familiyadosh milliarder Suleyman Karimovaning qizi Gulnora ekan deya so'nggi nuqta qo'yishdi. Lekin milliarderning qizi tashqi ko'rinishidan umuman prezidentning qiziga o'xshamaydi. Uni mehmonxona atrofidagi plyajda ko'rganlar bo'lgan. Video kuzatuvlarda ham tushib qolgan bo'lishiga qaramasdan, bo'yi biroz balandroq ekan deya inkor etishdi. Aslida mehmonxonaning bir nechta qimmat xonalari bir yilga Gulnora Karimova nomidan puli to'lab qo'yilgan bo'lgan. Bunga ham javob topildi. Familiyadosh millionerning qizi deya.
Bir gün avvalgi Gulnora Karimovani qizi Islom Karimova mama doma deb post qo'ygan edi. Mana endi tirik Gulnorani xalqqa ko'rsatishadi deb Dubaydan Toshkentga chopgan jurnalistlar zo'rgagina telefonda qisqagina gaplashishga erishdi. Siz Gulnora Karimovamisiz? Ha. Bunday sirk o'yinlarini kimga keragi bor edi? 2016 yil 5 noyabrda Milliy xavfsizlik xizmatidan anonim manba tarqatgan xabariga ko'ra, 2016 yil 5 noyabr kuni 44 yoshli Gulnora Karimova zaharlanib olamdan o'tgani va Toshkentdagi Minor qabristoniga dafn qilingani, qabri esa allaqachon tekislab qo'yilgani aytilgan. Milliy xavfsizlik xizmatidagi manba Gulnora Karimovani ko'mish jarayonida shaxsan o'zi ishtirok etgani, so'ngra o'g'li Islom va qizi Imon qismatlaridan xavotir olib, telefon orqali intervyuga rozi bo'lgan xabar ham internet tarmoqlarini portlatganiga mana 6 yil bo'ldi. 2016 yil 23 noyabrida esa Rossiyaning Regnum nashri Gulnora Karimovaning o'g'li Islom Karimovdan kelgan xatni chop etdi. Nashrga ko'ra, Gulnora Karimovaning o'g'li tahririyatga yo'llagan maktubida "Mening onam tirik va ayni vaqtda u Londonda" deb xabar qilgan. Ozarbayjonning Haqqin nashri esa GTV telekanaliga tayangan holda 2016 yilning 3 oktyabr sanasida Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova ruh. Aziz tomoshabinlar, aytilgan xabarlar sizlarga foyda keltiradi degan umiddamiz. Kanalimizni kuzatib borishni unutmang.